Mana bolalar. Chorsulida поклёвка bor. И 5 беседка da ukamizda manimcha kattaroq. Ov. Yaxshi. Mayda qo'ng'iroq qo'yganman, qarang. Ketdi bu yer. Bismillah. Kattami deydi mana bu? Boyanga o'xshagan bo'lsa kerak. Nima? Kattasini urdilar. Katta emas, hayvotda normal. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Sardor Haji, nima gap? Ha, 5 беседка dan chiqyapti. To'g'ridan olamiz. Faqat зачёт shug'ullanadi aka. Ha, полный зачёт chiqaryapti bu. Gap yo'q, lekin Anaqa yo'q, mayda yo'q. Mayda mayda kam chiqardi bor-ku. Полный kattalar chiqaryapti. Bitta dona mayda chiqdi. Bitta chiqdimi mayda? O, bolalar mana. Nimaga tushgan ko'rsatib kelish? Медовый бойла. Медовый бойла.